Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum o'zimizni qadrli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Jurayev va siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, mana video chiqarishni boshladik. Bundan buyog'iga deyarli har kuni bittadan videoni chiqazamiz. Anjonlarga borib syomkalar keldim. Uni videosini ham shu videolardan keyin qo'yamiz. Zerikmaysizlar bundan buyog'iga. Hozir biz Namanganda Darvoza bozoridamiz do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek bir ikkita yangilik chiroyli fasonlardan bor ekan, orqamda turibdi. Menga ham juda yoqib qoldi. Bundan tashqari kachelalar bor ekan, kachela ham yoqib, kachelalar ham buyurtma qiladigan bo'ldik. Sizlarga hozir chiroyli videosini syomka qilib, obzori narxlarini tanishtiramiz. Mana unday chiroyli darvozalardan o'rnatmoqchi bo'lsangiz, dostavka qilish, kommentariyada ko'pchilik yozyapsizlar. Vohalik akalar, vodiyliklar, hamma O'zbekiston borki, kim bor bo'lsa, dostavka, ya'ni yetkazib berish bepul. Ya'ni mana shu darvozani 5 million deyilyapti, 5 millionga uyingizga borib o'rnaydi. Yo'l kira puli, boshqa narsa so'ralmaydi. Va qo'shni davlatlar ham, Qirg'iziston, Tojikistonlar ham Telegram, Imo, WhatsApp orqali chiqishingiz mumkin. Darvozalarni aloqaga chiqsangiz, xullas u yog'ini o'zlar tushuntirib qo'yishadi. Ha, ishonchli. Bir hech ham xijolat qilish kerak yo'q. Anchadan beri bu akalarni bilaman. Bek xijolat murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozir sizlarga darvozalar bilan tanishtirib o'taman. Ekrandagi raqamlarga Telegram, Imo, WhatsApp hammasi bor. Aloqaga chiqib ko'rasiz. Mana do'stlar, shu mana Ikromjon akamizni bozorlarda turgan darvozalardan. Bu darvozalar o'zlari yasab chiqishgan darvozalardan. Ikromjon akamiz bilan birinchi kun tanishmasmiz, to'g'risi. Hozir aytishyapti, mana yangilik darvozalardan bor Islomjon, mana shularni ko'rsataylik. Yangiliklarga qiziqyapti. Mana u ham chiroyli chiqqan ekan, ha? Aytishyapti, ko'pchilik ikkilanyapti. Islomjon, buni yetkazib berish avans masalasida deyishyapti. Hech xijolat qilishmasin. Mana siz bizni bilasiz, deyapti. Haqiqatan aytganlaricha nima deydi? Bozorlarda mana joylari bor, sixlari bor. Aldash yo'q degan anchadan tanigan odam bo'lganimiz uchun chiqarib etganmiz do'stlar. Bexijolat murojaat qilaverasizlar. Birinchi bo'lib men mana shu darvozani obzorga kirishayin do'stlar, ko'p gapirmasdan. Yangi chiqqan darvozami bu Ikromjon? Yangi chiqdi-da mana shu, aka. Hop. Fasonlari yangilik. Yangilik fasonlardan. Dizayner o'ta chiroyli chiqdi. Skronni. Bosiq. Bosiq. Bu mana bo'rtib chiqqan, ha? Bo'rtib chiqqan mana. Mana yonidan ham bunday ko'rsangiz mana. Oho, zo'rligini qarang. Juda ajoyib zo'r ko'rinadi. Maskalar ham cho'tki. Haliga buni ilgari qo'lda tayyorlanadigan ruchno ishlanardi. Juda qiyin bo'lardi. Buni listligi ham bor-da, qo'l ishi ham bor. Qalampir deganda. Yo, qalampir boshqa narsa. Bu ko'proq o'shanda ham chiqazib ishlangan shekilli. Buni ko'proq Toshkan stilida, Toshkanda qilinar bu narsa. Ko'pincha Toshkanlik qildiradi. Kubba-kubba bo'lib chiqqan. O'sha yerda pechati. Bu pechati. Bu pechati. Ixcham variantda listdan urib chiqarilgan. Listdan urib chiqarilgan zo'r narsa. Listlari ham qalin. Listlari ham qalin, mustahkamligi yaxshi. Mustahkamligi ham zo'r. Misol hozirgi mana fasadlar chiqyapti-ku, trendlar. Hop. Hozirgi fasadlar ham o'ta cho'tki. Jimon trida travertinlarga o'tirib qoladi, mana shu darvoza. Shu taraflari ham bor. Trida haqiqatan bu o'zi trida variantni devorga chizishcha bu bo'rtib chiqqan, haqiqatan qaysi tomondan qarasa ham trida bo'lib ko'rinadi. Fasadga chiroyli chiqdi. Fasadga aytganingizda juda chiroyli tushadi. Hop, rangi masalasida. Buni boshqacha ranglari ham bor. Ha, ranglari bor. O'xshatib berasiz, sepib. Bu rangni sepib o'xshataveramiz. Libo rangni o'ziga yarashtirib sepamiz. Lekin hozircha shu yangilik qilib, bo'sh qotirib, birinchisiga shuni olib ishladingiz, ha? Yonlarini ilonni terisiga o'xshatib qo'yibsizlar. Buni har xil gullari bor bu narsani. Kimgadir bu yoqsa, kimgadir boshqacha yoqsa, buni o'zgartiramiz. Bunga pul qo'shilmaydi. Mana kraskalarni yaqinlashtirib ko'ringlar. Hop. Shakli qilib sepilgan. Ha. Ma'lum misol odam to'mini sepilgan bo'lsa, mana shakring qilib har xil bu yerda 3-4 xil rang borda, mana shu nuqta nuqtalarni ichida. Ha, 3-4 xil rang bilan shunaqa qilib chiqilgan. Chiroyli chiqilgan. Mehnat o'zgina ko'proq, lekin 4 kech. Hop, endi puli masalasiga qiziqaylik buni. Masalasiga keladigan bo'lsak, hop, shu narsani metr kvadratga hisoblaymiz. Hop. 400 ming so'mdan 450 ming so'mgacha oborib o'rnatib beramiz kvadrat. Demak, buni 400 ming so'mlik varianti ham bor, 1 metr kvadrat 450 ming so'mlik varianti ham bor. Qanaqa deydi qo'llar-chu? 450 ming qimmatiga nima yaxshi keladi? List 1-3. Hop. List 1-3.
burchagiga vibra aylantirib beramiz. Chunki bularga vibra o'tiradigan sababi bularda mana silliq joyi bor-da, lesi chekkasi. Ha. Xitoydan kelgan bilgan bo'lsangiz, hozir undan ko'rsatib o'tamiz. Xitoylarda silliq joyi yo'q-da. Ha. Lis polni u misol bu chekkasi bilan bu chekkasigacha polni chutur Xitoyga. Ularga vibra shart emas, aytmaydi ham. Cho'nchadan raxsat qilib u vibra ko'pchilik bunday o'ylayapti, bizga savol kelyapti. Bitta ikkita mana internetga chiqarganlar ham ko'rdik. Aytib o'tish, vibra darvozaning xizmat qilishiga umuman ahamiyati yo'q. Ha. Vibra ba'zan o'ylab aytyapti. Vibrada baqvatroq bo'ladi. Vibrani umuman o'ka darvozaga xizmat qilishiga farqi yo'q. Mustahkamligiga aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q. Faqat fosonga qo'yiladigan narsa xolos. Fosonga ko'rinishga, tashqi ko'rinishga. Chiroyli turishga qo'yiladigan narsa, lekin xizmat qilishda ularning ahamiyati yo'q vibra. Tushunarli. Chunki misol vibra bilasiz, oltili mana chilichida keladigan ha, simvol. Kvadrat. Kvadrat. Ba'zilariga ichiga kesib vibra ko'rinadi, baqvat bo'ladi deyapti. Bu oltilini unda ko'rinadi. Liz. Oltiga to'rt profil tepasiga qappoq bo'lib svarka bo'ladi. Hmm. A u vibrada liz vibrada svarka bo'ladi. Shu svarka vibraga ham ishlaydi. Vibrasi yo'q darvozalarga ham mana shu svarka profil tepasiga ishlaydi. Ali xo'ja va Ali xo'ja. Faqat fosonga qo'yiladigan narsa. Shu narsani to'g'ri tushuntirgan holat aytyapmiz. Faqatgina u narsalarni misol qo'shimcha narsa fosonga qo'yiladigan narsa xolos. Lekin bu pechatli darvozalarni eng zo'r varianti, eng zo'r varianti mana shu oddiy holat. Skromniy fason, ha? Mana shu oddiy holatda eng zo'r xizmat qiladi o'qlar. Mabodo kelishgan holatda, "Ey, menga vibra qo'yib bering" deydi o'qlarga, fosonaga qo'yib beraveraman. Mana siz aytganingizdek 450 ming so'm kvadratga to'g'ri keladi. Xolasa vibra, xolasa chaspa qo'yamiz. Anjon chaspa. Anjon chaspa yo vibra. Olda, misol orqasi bilan, va oldi tarafini kraskasini bir xil qilib ishlaymiz. Oldi orqa bir xil bo'lar ekan. O'sha variant 450 ming. Ha, oldi orqa kraska bir xil bo'ladi, shunaqa vibralari bilan. Ha, mana oddiysi 400 ming. 400 ming. Buni orqasi bir однотонный краска. Однотонный, ha, антикоррозия degan kraska bor. Ha. Aslinida. Ha. Mana devordan qaraganda pishiqroq. Chirishini oldini oladigan degan o'zi. Shu kraskani sepamiz. Keyin mana misol oldiga devor sepiladi. Orqasiga devor sepilyapti. Keyinchalik orqasini kraskasini o'zgartirib bo'lmaydi. Mana devon kraskasini ustidan kraska sepsangiz ko'tarib yuboradi-da. Ha. Ashinga prosto kraska sepiladi orqasiga. Keyinchalik orqa fasadining rangini odamlar libo cho'tka bilan o'zgartirsa bo'laveradi. Bo'laveradi o'zi. Mana narsani tepasiga o'tib qilmaydi-da. Tushunarli. Xo'p, mana shu turishi necha pul endi darvozani? 5 millionga bir unet beramiz. Bu nechki necha? Agar rasmiy to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, mana bozorga olib chiqqanmiz, tayyor narsa mana. Xo'p. Bozorda ham darvozalar seroq. Xo'p. Hali kutishmaydi. Sifatga cho'tki, xudo xolasi har tomonlama chiroyli chiqqan, hatto zamon ruchkalargacha ham original qo'yganmiz. Ha. 5 millionlik darvoza mana shu. Ha, 3.40 ga bo'yi 3.65. 3.65 ga 3.40. Ha, tepagacha ochiladigan bo'lgan dakansi. Oxirgacha ha, taxiyasi yo'q demak, tepagacha. Shu darvoza mabodo yo'qsa, razmeriga to'g'ri kelsa, obro o'rnat beramiz. 5 millionga O'zbekistonda istalgan joyiga 5 million so'mga. Bu qizni obro o'rnat beramiz. Tayyor bu. Tayyor bu. Yashang. Xo'p, mana sizchi aka, bu Xitoy pechati. Bu Xitoy pechat, bu o'sha Xitoydan kelgan. Hali aytib o'tganim, bu narsalarga ba'zi odamlar vibra talab qilib talab qilyapti. Xo'p, endi buni men aytganim, vibra bunga aytmaydi degan sababi, bu o'zi vibrasi o'zi bilan to'g'risida. Chunki mana toshda mana. Polni toshda. Buni polni har bir u burchagida mana bu burchagacha tosh. Silliq joyi yo'q. Bu boshdan bu boshgacha chutur. Vibra bo'rtib qoladi demoqchisiz-da, ha? Vibra o'tirmaydi. Vibra nima aytyapsiz? Yopishmaydi aytganingizdek. Osonga qo'yiladigan narsa. Vibra. Darvozani xizmat qilishiga u narsani daxli yo'q vibrani. Faqatgina to'g'ri tushunish kerak. Vibra sifatga o'rnatiladi. Haliga osonga chiroyli turishga o'rnatiladigan narsa. Tushunarli. Mana narsaga bo'lmaydi degan sababi bu polni chutur, silliq joyi yo'q.
Bu narsani ham o'zimizda urutgani bor. Chekkasi silliq, o'shani hisobiga vibra qo'ysa bo'ladi. Unga bo'ladi. Xitoydan kelganlarga vibrasi qo'yma. Bu Xitoy pechati. Xitoy, mana yaqinlashib ko'ringlar mana o'zi. Polni mana toshli bor. Bo'rtib chiqqan polni chekkasigacha toshi bor. Silliq joyi yo'q. Bunga vibra qo'yib bo'lmaydi, shart bor. Bular kontaktli svarkada svarka bo'lgan. Aha, mana. Mana guli chutur. Polni chutur bor. Bir silliq joyi yo'q. Qalinligi ham yaxshi. Bu Xitoydan kelgan. Bu Xitoydan kelgan pechatli. Xo'p, bularni kelgan pechat bu kvadratga 50 mingdan o'sha bilishadi, qimmatroq hisoblanadi. Pechat Xitoydan kelganligi sababi, ha? Aha. 50 mingdan qimmat. Bu 450 ming qilib beryapmiz. 1 metr kvadrat 450 ming. Hozir nech pullik darvoza bu? Mana shu darvozamiz hozir hisoblan. Nechiga necha taxmini? 340 ga 360. Ha. 340 ga 360. 11 metr kvadrat deydigan bo'ladigan bo'lsa 5 million 5 millionga to'g'ri kelyapti-da. Taxminan bu ham 5 million so'mga to'g'ri kelyapti. Agar razmeri to'g'ri kelsa, mana eshigi o'ngda bo'lgan. Eshigi o'ngda bo'lgan. Xo'p. Eshik o'ngda, samolari ham original, sifati zo'r. Taxya deymiz, 70 sm joyi ochilmaydi. 290 qanot ochiladi. 290 balandligi ochiladi. Endigi 340 eshikchasi qanot bilan birga ochiladi, yopiladi. Alohida bo'lmaydi. 340 ga 360. Tushunarli. 5 millionga obora o'rnatamiz. Buni ham o'rnatib ber. Tayyor narsa. Sifatli qilib olib chiqamiz, sotgani o'zimizning ishimiz, javob beramiz. Yaxshi. Xo'p, endi mana bu gullar aka chiroyli ko'rindi menga. Mana shu gullarga darvoza ham buni boshqa ranglari ham bor, skromni chiroy. Bu ham Xitoydan kelganlik. Ha, buni ham shu bilishadi mana. Oxirgacha cho'tiri bo'ladi, silliq joyi yo'q. Listing qalinligi o'sha past 1.6 da buni hozir. Buni 1.6 qalinligi. O'ta qalin chiqdi. Bular ham 450 mingmi? Bu ham 450. Bu ham 450 ming. Nechiga necha bu? 3.5. Bilding, 3.5. Hop. Bu rasmiyga to'g'ri keladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Balandligi 3.60. 3 metrga 3.60 desa ham bo'lar ekan. Ha, sol 3.10 ga tushaveradi-da. 3.10 joylarga tushaveradi. 3.10 ga tushaveradi. Hozir devorga shuna o'lchasi 3.10 bo'lsa, o'rnatveradi. Balandligi 3.60. 3.80 4 metr joylarga, misol patolog, stashkaning ko'tarilishini hisobiga rasmiyga to'g'ri keladi. Tushunarli. 4.5 millionga obor o'rnatib beramiz. O'zbekistonning bu joyiga. Keyin alo, lak aytaman. Xo'p. Bu lak haqiqiy temir lak tipiyam. Ha. Yaxta laklar bor-ku, taxtalar. Ha, taxta. Yog'och. Bunaqa lakni chiqazmaydi, bunaqa lak sepmaymiz. Faqat toza lak sepyapmiz. I mana kraskadan oldin obязательно gruntovka kraska sepib, ustidan bu kraskani sepamiz. Bu ko'chishni oldini olish maqsadida. Ashinda. Lekin mana list o'zi ham zo'r chiqqan, mana Xitoydan kelgan. Bu tekis bo'lmagani uchun yaxshi ushlaydi kraskanimni. Mana shu cho'tirligini hisobiga kraskani qo'yib yuboraman. Ha, mana mana shunaqasi bo'lsa, endi mana unda skromniy o'zimiz daliga modadan qolmaydigan yostiq pasonimiz bor. Bu oldindan bor. Oldindan chiqib keladigan darvoza ko'pchilik ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Hozir necha kundan bo'lyapti bular? Bularni kvadrati aka misol 350 ming so'mdan 400 minggacha yasab beramiz. 350 ming so'mdan 400 ming so'mgacha. Ha, buni 1 metr kvadratda. Va bundan tashqari hozir yana boshqa darvozalarimiz bor deyishyapti do'stlar. Ularni ham bir ko'rsatib o'tsak. Mana do'stlar, yana nima deydi? Pechatli darvozalarimizda Xitoy gulligiga o'xshagan variantlaridan o'zimizda urilgan. Bu lekin Xitoy pechat emas, o'zimizda urilayotgan pechat. Xitoy deyildi, noqoldi, Xitoyga endilik Xitoydan kelganligi uchun Xitoy pechati deyiladi-da. Bu lekin bu o'zimizda chiqayotgan mana shunday chiroylisi ham bor ekan. Mana do'stlar, xo'p, buni puli yengilroq deyapsiz-a? 400 ming kvadrat. Buni 1 metr kvadratda 400 ming so'm puli yengil pechatli darvozalar. 450 ming so'mdan ham qilib beryapmiz. 450 ming so'mligi shu hali aytib o'tdim. Mana buni silliq joyi bor-da mana chekkasida. Xo'p. Ko'ryapsizmi mana? Xitoyda silliq joy bo'lmaydi, polni dis chutri bo'ladi yo toshli bo'ladi. Bunaqa silliq joyda bo'lmaydi. Yaqinlashtirib ko'ringlar. Ha, yo'q, bu yer mana silliq, bu yer hech narsa yo'q. Shu joyga vibrani qo'ysa bo'ladi. Mana mashinasi vibra ko'rinadi. Mana silliqligini hisobiga vibra qo'yilsa, vibra ko'rinadi. Zo'rdan ham 10 metrdan ham ko'rinadi. Ha. Shuni hisobiga shunaqa vibra qo'ysa bo'ladi. Lekin bo'rtib chiqqan ekan. Shunaqa silliqligini hisobiga vibra qo'ysa bo'ladi. Oldingi kraskasini bir xil qilib sepamiz, vibra qo'yamiz.
450 ming so'm. Agar vibra shart emas, mana shu oddiy holati bo'lar edi deydi akalarimizga 400 mingdan olib borib o'rnatib beraman. 400 ming so'mdan olib borib o'rnatib berasiz-a, mana shunaqa yaxshisi. Eng zo'r variant bu pechatli darvozalarga ortiqcha qo'shimcha qo'yish shart emas. Yana bir aytmoqchi va cho'pchakingiz yo'q. Eng zo'r xizmat qiladigan mana shu oddiy variant. Pechat eng zo'ri mana shu oddiy variant. Oddiy o'zi mana shu turish holati o'zi yaxshi. Mana shunisi zo'r. Qo'shimcha qo'yib olasizlar, darvozani xizmat qilishga farqimaydi, faqat ozgina cho'nchakka nagruzka bo'ladi, xolos. Posonga qo'yib olasiz, xolos. Lekin pechatni mana shu eng zo'r oddiy variantni libo'sa yaxshi. Shuna tavsiya qilasiz, mana. Mutaxassis sifatida endi darvoza yasab yurganligidan uchun. Zo'r varianti mana shu. Shuni tavsiya qilishyapti. Gap yo'q, yashang ekan. Mana endi do'stlar, sizlarga pechatli darvozani hozirgini ozgina boshqacharoq variant, yangilik pechatlaridan yonlarida mana bunday bo'rtib chiqqan toshlari bor ekan buni. Bor, soqqachasi bor mana. Ya'ni list o'zidan chiqqan. List o'zidan bosib chiqarilgan. Hop, bu yangi variantlari qancha? Buni ham kvadratga hozirga 400 mingdan yasab beramiz. 1 metr kvadratini 400 ming so'mdan bularni yasab berayotgansiz. Borib o'rnashi bilan. Menga yana mana listli darvozalardan ko'p qiziqadigan bo'lsangiz, listli darvoza bor ekan, do'stlar. Toshli darvoza deb aytishar ekan bir nomini, boshqacha chunki tashqi ko'rinishi mana yerdan toshga o'xshagan bir budur-budur pechat bor ekan. Bu list-a? List. Mana tagidagi ham list, ha, masalan 1.8 yo 1.6 listi ustida mana narsani fosonga yopishtirilgan. Qavatga yopishtirilgan. Bu ikki qavat demak. Mana mana joylari ikki qavat. Oldin shpagolovkadan chiqarib qo'ylarda shpagolovka yorilib, ko'chilib, achilib tushirardi-ku. Endi list qilinyapti. Endi hozir o'sha narsani oldin olgan maqsadda mana list qildim. Xizmat qilishi zo'r. Ammo ozgina puli qimmatroq tushadi. Lekin puliga yarasha xizmat qilaydi. Nech pul puli? Shu narsani metr kvadratini hozirgi kunga beramiz 900 ming so'mdan. 900 ming so'mdan 1 metr kvadrati. O'rtasidagi list 1.8 bo'ladi. List 1.8. 1.8 list ustiga osonga ikkinchi qavatiga mana cho'tirlisi qoplanadi. Ichidan xolasi stiklovat qo'yib beramiz. Bu ikki qavat. Shuni zasirga qilib qo'ysam bo'ladi. Tushunarli. 900 ming so'mdan 1 metr kvadratini mana shunday darvozani fasonlari bor. Tepasi buni misol yopiqlari ham bor. Tepasi yopiqligi bor. Bundan boshqacha dizaynlari bor. Buni har xil variantlari bor. Ha, bo'ldi. Uni demak boshqacha variantlardan tashab berishar ekan agarda telefon qilsangiz. Hozir yana boshqa darvozadan birikta ko'rsatamiz. Mana biroz shovqinroq bo'lsa ham bu yerda ham mana bunday listli chiroyli darvozamiz bor ekan do'stlar. Bu ham chiroyli zo'r, o'ziga yarasha egalari bor bu darvozani ham deb aytishyapti, listli darvoza. Bu nech pulligi? Buni kvadrati 700 mingdan yasab beramiz. Ha, arzonroq deyishgani 700 ming so'mdan 1 metr kvadratda listli list qalin bo'ladigani. Listi ham 1.8 da qilinadi. Qalinligi list 1.8. Hop. Mana 40og'i bor-ku. Hop. Channi rushlar 40oqqa 8ga 4 qo'yganmiz. Ko'pchilik 6ga 4 qo'yadi. Bu narsani ham ya'ni baqlovatroq demoqchisiz. Ha, qonatini katta kichikligiga qarab turib o'ylab olasiz. Ba'zilarlik kichkina darvozalarga ham mana 8ga 4 qo'yaylik deb bizga so'rov berishadi. Bu narsani o'sha kattaroq darvozalarga qo'ygan yaxshi. Tushunarli. Yon stokasi shivellar. Bular shivellar qilinadi yon stok. Haqiqiy shivellar konteyner profil emas. Shivellar qo'yamiz. Listli darvozalarimizga ko'proq listi 1.8 bo'lgan hisobiga shivellar qo'yamiz. Yo'q bo'lmasa, kelishgan holatda mana shivellar o'rniga, mana shivellar mana yetti. Pasati 5likda mana misol. 10ga 5. Buni 12ligi bor kelishgan holatda. Bo'ldi, agar mana ko'rinishi ham baqlatroq, qalinroq qo'shqab, chiroyliroq bo'lsin deydiganlarga ko'proq o'zi mana 10ga 10 chiqqan, ha? Hop. 10ga 10 bilan 12ga 8li profil chiqqan. Buni ham shu stenkasi qalin, mana shivellar bilan tipishadigan materialda chiqqan. Shu narsani qo'yib beramiz. O'shandan qo'yib beraverasiz. Kelishgan holat. Tushunarli. Bundan tashqari mana unday listli darvozamiz ham bor ekan. Bu katta darvoza ekan. Mana yonidagi pechatlar ozgina to'sib qolibdi, do'stlar. Bu nech pullik varianti?
Şunu kvadratını tutuşa 1 milyon kıver yapmış. 1 milyon som 1 milyon geçe kıver yapmış. Kvadratını. 1 metre kvadratı 1 milyon som geçe. Onun sonu ne vaydı tutuş geledi. Özüme kıymetini atı yapma. Bunu orza varantı yan bor. Buna seni rosa pasaytırıp 850 milyon som geçe kısa böyle. 850 milyon som geçe en arza varantını kvadratını maşını. Bu fasonla çıkıp geledi. Maşınla çıkadı. Fakat material yukarı materyallardan. Yukarı materyallardan olan 850 milyon som geçe. 850 milyon som. 900 milyon somdan kopra okul yapmış. Başka kolatı orta çırak böyle. Yine öyle ki 1 milyondan kıber aman tekenimi. Kanaka u dedi oğulları çoğu bana bana. Telefonla kapatışken de bana korsetip atken çünkü kopra okul değil mi? Bana list. Peçat ha? Bu peçat da bu. Orkası Bursa kız list bu. Şunu koymazsan olduğun şu stiklavatı koyuladı. Şunu nasıl üstünden bozuldu. Ha bu şunki kılınar. Şunkeli böyle. Şunu kısabıyla 1 milyon yapar. Eğer stiklavatı koymazsan şunkesiz başka olmadı yani böyle dedi oğulları 900 milyon yazılır. 900 milyon. Eğer list Bursa kızmaz. Bana 1-5 milyon böyle verirdi. Bana ne yapsan yukarı böyle verirdi. Bana stokelen sen yukarı böyle verirdi dedi oğulları. Şu fason yok diyor. Pülü kötü olmayan mı? Az güne koysan orası orası kibirin dedi oğulları. 850 milyon sonundan atı verir. Yaşayan gafi yok. 850 milyon sonundan tayarla bir şey olarak.